ఎజమా సబాగుల్నుం దేదే పిందల స్కాలి వమా ఆ పిందల స్కాలి మెన్ సబాగుల్మన్ యోషుమ్ 15 తె 5 యోష్తే ఇదం ఉయినింగ్ టోమిద ఉయినప్ ఉతర్గందం టోమ్ సిదం ఉతయత్కన్ బార్క్ లైనిని ఉష్లప్ కొర్మోక్చి బోల్దం మెన్ బార్క్ ఉర్ద బార్క్ కుచి 11000 వోల్ట్ ఇద మెని కసల్ఖానగ ఒలిప్ బోరుష్ది అమ్మో షిఫోకర్లర్ దావోలే ఒలిష్మది qaytaga qo'limni bundan battar qilishdi. Men hozir hamma ishlarni oyoqlarim bilan qilaman. Ovqat qilaman, yozaman, ovqatni ham oyoqlarim bilan yeyman, kiyimlarimni ham oyoqlarim bilan kiyaman. Oyoqlarim bilan yuvinib, taranaman. Dastlab ko'p muammolarga duch keldim. Ayniqsa maktabga tayyorgarlik ko'rishim qiyin bo'lardi. Bolalar maktabda o'ynashsa, men faqat tomosha qilardim xolos. Ular o'ynashardi. Men ko'p xafa bo'lardim. Maktabga ketishda yana bolalar qo'ling yo'q deb meni masxara qilishardi. Bosim ostida edim. Onam bu vaziyatni ko'rib yig'lardi. Onam va muallimlarim menga dalda berishga harakat qilishardi. Vaqt o'tishi bilan irodam ham mustahkamlandi. Maktabga borganimda boshqalar sen o'qiy olmaysan, bekorga kelyapsan deyishardi. Bu kabi tanqidchilarim yanglish ekanliklarini isbotlash uchun o'zim o'qishga ahd qildim. Rost, meni bunga ko'proq odamlarning ana shu kabi salbiy gaplari, qarashlari undadi. Pokistonda nogironlar ko'p. Ular hamma narsadan umidlarini uzib, uyda o'tirishadi. Men ularga siz nogiron emassiz, qobiliyatlaringiz bor deb aytmoqchiman. Boshqa insonlardan kam joyingiz yo'q, ta'lim oling. Ularning ota-onalariga ham bolalaringiz maktabga bora olmaydi deb o'ylamang demoqchiman. Ko'plar maktabda o'qishdan yuragimni sovutib qo'yishardi. Lekin men ularning so'zlariga quloq solmadim-ku. Bolalarni tashviq qilish kerak. Men avval Pokiston, keyin xorijda ham ta'lim olmoqchiman. Men sayohat qilib butun dunyoni kezish, ko'rishni istayman. Boshqa mamlakatlarning urf-odat va an'analari bilan yaqindan tanishib, farqlarni o'rganmoqchiman. Otam, onam, opalarim va akalarim meni qo'llab-quvvatlashadi. Ular mening mustaqil yashashga qodir bo'lganimga ishonishadi. Ularning qo'llovi bilan hozir bunga erisha olyapman. Men ayollarga nisbatan firotiyat va qarshiliklarga qarshi turmoqchiman. Men huquq sohasida ta'lim olishni sevaman. Men inshaalloh yaxshi bir huquq himoyachisi bo'lishimga ishonaman va shu yo'lda mamlakatimga xizmat qilaman. The society, the women night, the parabawazu chatam.